deyapman man senga. Yop eshikni. Qochasanmi, yo'qmi? Yo'q. Qoch deyapman senga, yaqinlashma menga. Gaplashmayman sen bilan, qoch. Nimaga? Qochma, eshikni yopaman deyapman senga. Debilmisan sen, tanimagan odamga Nimaga quchoqlab. Debilman? Nimaga quchoqlaysan sen mani? Тупой misan sen, tanimagan odamga quchoqlaysan? Qoch deyapman. Bo'pti, всё. Хорошо, qoch. Qoch deyapman senga. 2 soat deganda 102 keldi mani oldimga, 2 soat deganda. И man hozir aytyapman, man eshik, uyimni tagida poylab turgan ekan bu bola. Ertaga uyimni eshigini ham taqillatib kirib kelib, nimadir qilib ketsa, 2 soatda kelasizlarmi desam, mandamay deydi. Mandamay, bu sizni oldingizga, uyingiz tagiga kelayotgan bo'lsa, man sizlardan yordam so'rayapman, nimaga kech keldinglar, man hozir nimadir qilib qo'ygandachi bu bola desam, man hozir oldim sizni заявка ngizni, chiroyli gaplashavering deydi. Nimaga 102dagilar unaqa muomala qilishyapti? Man ulardan yordam so'rayapmanku, agar manga nimadir bo'lgandachi? 2 soat ketmadi mana shu bola, oxiri chiqib ketdi. Keyin ketgandan keyin 15 minutdan keyin militsiya kelyapti. Undan yordam so'ragandan ko'ra o'zim hal qilib bo'larkan. 102ga nima uchun telefon qilinadi? Yoki man adashdimmi 102ga telefon qilib? Yoki man ulardan yordam so'rashim kerak emasmidi, o'zim hal qilishim kerakmidi? Bu bolani kim deb so'rayotganlar uchun, man bu mani oldimga kelgan bolani man tanimayman. Bu bolani bir marta Samarqand Darvozada ham salondan chiqayotganimda mashinamni eshigini tagiga kelgan. Man yaxshi gaplashganman: "Assalomu alaykum, yaxshimisiz?" "Ha, rahmat, yaxshi", dedim. Keyin yaxshi gapirdida, "Nomeringizni bering", dedi. "Yo'q, berolmayman, eshikni yoping, man berolmayman nomerimni sizga", dedimda, eshikni yopib ketdim. Bugun uydan tushsam, eshigimni парковка ni, mashinam yonida bitta boshqa mashina turibdi. Bizada o'zi to'rtta mashina borda, o'zi qo'shnilarniki, begona mashinalar turmaydi. Bundoq qaradimda, o'tib ketdi. Mashinaga o'tirishim bilan bitta bola shundoq mashinamni eshigini ochdi. "Qalaysan?" dedi. "Ha, yaxshimisiz?" desam, "Rahmat, yaxshi", dedi. Keyin, "Bu eshikni yoping, man qoching mashinadan", desam, bir nima, bir nima deb mani shuni quchoqlab ketyapti. "Qoch", deb urib ketdim. Undan uni videoni ololmadim, undan keyingi videoni storyga qo'ydim. Man bu bolani вообще tanimayman, tanimagan odamni kelib quchoqlab ketyapti. Mandan telefon qilib hol ahvol so'rayotganlarga rahmat kattakon. Hozir ichki ishlardan telefon qilib, bu ish bo'yicha ko'rilayotganini va albatta bu bolani topishi va unga jazo ko'rilishini aytdilar va ichki ishlarga rahmat deyman kattakon. Man G'iyos Shohir Nizomog'li. Bugun 7 mart kuni 2025 yil Mirzo Ulug'bek tumanida Yo'ldoshev Zarinaga nisbatan qo'pol munosabatda bo'lgan.